Bismillahirrahmanirrahim. Salatü vesselam ala Resulullah. Savol. Erkekler ko'ziga surma qo'yishligi joizmi yoki sunnatmi? Debdilar. Erkaklar surma qo'yishligi haqida nafaqat erkaklar, umumiy suratda erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, surma qo'yishlari haqida hadis kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Alaykum bil ismi di, fa innahu yajlul basar va yumbitu shar." Sizlar surmaning ismit degan turini lozim tutdinglar. Ismit surmaning bir turi. Chunki bu ko'zni jilovlantiradi va ko'zdagi tuklarni o'stiradi, ya'ni kiprikni o'stiradi deganlar. Ko'zni jilovlantiradi degani, ya'ni ko'zni quvvatlaydi. Ko'zga shifo. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam surma qo'yinglar deganda ziynatlanish uchun demaganlar. Ko'zni quvvatlantiradi, ko'zi nurini. Ko'zga shifo bo'ladi. Erkak inson qosh ko'zini bo'yashga muhtoj emas. Bu ayollarga xos xislat. Lekin inson ko'zi og'rigani uchun, ko'zini davolash uchun surmaning aynan ismit degan turini, bu ma'lum, shunaqa surmalar sotiladi. Shu turni qo'ysa, inshaalloh bu joiz bo'laveradi. Joizligida muammo yo'q, ixtilof sunnatligida. Sunnatligiga ochiq bir sahih, sarih bir dalil yo'q. Shunchaki mana Rasululloh aytganlarida go'yoki bir shifo tarzida zikr qilganlar. Vallohu a'lam.